Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Obid Asomov hamda Dilnoza Kubayeva hind kino ijodkorlarining filmida suratga tushmoqda. Bu haqda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomov o'zining Instagramdagi sahifasida ma'lumot qoldirdi, deb yozadi Xalq so'zi nashri. Yaqinda hindistonlik kinochilar mamlakatimizga kelib, yangi bir kinoni suratga olish ishlarini boshlab yuborishdi. Va filmlariga o'zbek aktyorlarini, shu jumladan meni va jondan aziz singlim Dilnoza Kubayevani, Muqaddas Xoliqovani chaqirishdi. Buxoroi Sharifga tez yurar poyezdda g'ir etib borib, suratga tushib, yana g'ir etib qaytib keldik. Poyezdda qilingan mehmondorchilik uchun Afrosiyob jamoasiga alohida rahmat. Poyezdlar hamisha shunaqa uchib yursin, tagidan shamol o'tib turaversin, deb yozadi Obid Asomov.